Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi ma'ruzamiz o'simliklar dunyosi. Demak, bu ma'ruzani rejalar asosida yoritamiz. Demak, to'rtta reja asosida bugungi ma'ruza mashg'ulotimizni davom ettiramiz. Birinchi, o'simliklar dunyosi haqida umumiy tushuncha. Ikkinchi reja, o'simliklarning tuzilishi. Uchinchi reja, o'simliklarning ekologik ahamiyati. To'rtinchi reja esa o'simliklardan inson hayotida foydalanish. Demak, o'simliklar dunyosi haqida umumiy tushuncha. O'simliklar fotosintez qilish xususiyatiga ega bo'lgan avtotrof organizmlar bo'lib, ular quyosh nurli yordamida karbonat angidrid va suvda organik moddalar sintezlaydi va kislorod ajratadi. Bu jarayon sayyoramizning eng asosiy hisoblaridan biridir. Chunki u oziq zanjiri boshlanishi va atmosferadagi kislorod balansining asosiy manbai hisoblanadi. O'simliklar ko'plab biologik turlarga ega bo'lib, ularning soni hozirda 500 mingdan oshgan. Ular quruqlikda, suvda o'sishi mumkin. O'simliklar tirik organizmlar uchun turar joy, uy, oziq-ovqat, dori vositasi, shu bilan birgalikda sanoat xom ashyosi va ekologik muvozanatni saqlash vositasi sifatida muhim ahamiyatga ega. O'simliklarning ekologik ahamiyati. O'simliklar Yer sayyorasining ekologik tizimlarida o'ta muhim rol o'ynaydi. Ular tabiatda biologik muvozanatni saqlash, atmosferani tozalash, tuproqni boyitish, suv muhitini tartibga solish va boshqa tirik mavjudotlar uchun yashash sharoitlarini ta'minlashda beqiyos ahamiyatga ega. O'simliklarning ekologik vazifalari ularning hayotiy jarayonlari orqali namoyon bo'ladi va ular butun biosfera barqarorligini negizi hisoblanadi. Atmosferadagi kislorod muvozanatini saqlash fotosintez jarayoni tufayli o'simliklar karbonat angidridi yutib, o'rniga kislorod ajratadi. Aynan shu jarayon orqali Yer atmosferasidagi kislorodning 90% dan ortig'ini hosil qiladi. O'rmonlar, ayniqsa ekvatorial o'rmonlar yer o'pirlari deb ataladi. Chunki ular katta miqdorda kislorod ishlab chiqishadi va karbonat angidridini yutadi. O'simliklar